Saharlik vaqtida taqvimdan 5-6 daqiqa o'tkazib og'zimni yopdim. So'ngra Allohga tavakkal qilib roza qabul bo'lishidan umid qilsam bo'ladimi? Umid qilsangiz bo'lmaydi. 5-6 daqiqa ekan-ku, 1 daqiqa o'tib ketsa ham roza bo'lmaydi. 5-6 daqiqa avval bekitinglar. Kerak bo'lsa 20 daqiqa, yarim soat avval beyopinglar. Sizlar haligi hadis shartni ushlab payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kim saharlikni oxirgi vaqtigacha qilsa, iftorlikni tez ochsa, yaxshilikda, xayriyatda bardavom bo'ladi degan hadisni ba'zi birda ushlab oladi-da, o'shanga yopishib oladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kim taqvim bo'yicha oxirida og'zini yopsa, kim taqvim bo'yicha birinchi og'zini ochsa demaganlar. Tong otgungacha, oxirigacha borsa deganlar. Tongni birortamiz ko'ryapmizmi? Hech qaysi birimiz hozir tongni farqiga bormaymiz. Tongni ko'rayotganimiz ham yo'q. Chunki tongni bilmaymiz nima ekanligini ham biz. Taqvimga yopishib olganmiz. Taqvim taxminiy vaqt. Taxminiy vaqt. Shuning uchun taqvo qilaman degan odam saharlikda taqvim vaqtidan avval yopadi, ochishdachi keyin ochadi. Hech qachon taqvimga yopishib 00 da ochaman demang. Taqvimga yopishib 00 da yopaman demang. Chunki taqvimda ishlab chiqarganlarning o'zlari oxirga yozib qo'ygan. Bu taxminiy vaqt. Bir kun u yoq bu yoq bo'lishi mumkin, xato bo'lishi mumkin, ehtimoldan xoli emas deb o'zlari tan olishadi. Bu 5-6 daqiqa taqvimni o'tib ketgan bo'lsa, Allohning o'zi asrasin. Bunaqa beparvo bo'lmaslik kerak. Agar shunaqa vaqt tig'iz bo'lib qolsa, yemang, hech narsa ichmangdan niyat qilib oling. Yemasdan, ichmasdan niyat qilib oling, inshaalloh ro'zangiz ro'za bo'ladi. Ammo yemasdan, ichmasdan niyat qilsa ro'za bo'lmas ekan degan tushuncha ham tarqalib qolgan xalqning ichida. Bu noto'g'ri tushuncha. Yemasdan, ichmasdan niyat qilib yuborsangiz ro'za bo'laveradi.